Televizor ijod bo'yicha o'sha yerda. Yaxshi. Gap chiroyli-da. Chiroyli gap. Mana unaqa, mana shu to'g'risida man g'alaba qilaman, iltimos qilganda. Mana iltimos qilgan. Rahmat. Mana bugun Muhammadjon akamizni eslab eslab eshittirishida o'tiribmiz. Butun san'at ahli, san'at darg'alari kelgan. Nima deymiz? Bizni yoshlikdan birga katta bo'lgan do'stimiz, akamiz. Omon bo'lsin, ijodiga baraka bersin. Sihat salomatlik bo'lsin. Mana hamma do'stlar, san'atchilar shu yerda. Mana Nabijon ham kelgan. Mana. Mana. Ana. Manonisi Zokirjon, mana bunisi Dadaxon. Ana bu yoqda o Kalomboy o'tiribdi, Shuhrat akam. Xullas, yaxshi. Mana bu yerda Xayril akam, Talat akam. Boshlaylik. Tug'ilgan kunimda tabriklagansizlar.